кластер. Бутзымны алты арқылык мырышкарлар картошкачылыкта самаралы татбық етишке муваффақ болышты. Сабзаватчылыкка ихсослаштырылган агроклассерда картошкадан мол хосил алынды. Яңги навның махаллилаштырылышыга эришилгени ва башка агротехник тәҗрибәләр хакыда Өзбекстан 24-нең Фарғана вилоятындагы журналисты Илхом Ишматов таныштырды. Kecha Oltariqdan xush xabar keldi. Sabzavotchilikka ixtisoslashgan Ikromjon Nosirov agroklasterida kartoshka pishdi. Mobil qurilma orqali yuborilgan tasvirlardan ko'rinadiki, kartoshka har bir poyada 3-4 kilogrammgacha hosil to'plagan. Sabzavotchilikka ixtisoslashgan agroklaster joriy qishloq xo'jaligi yilida 400 gektar yer maydoniga kartoshka ekdi. Oltariqliklar azaldan uzumchilikda dong taratgan bo'lsalarda, hududda oxirgi yillari kartoshkachilik ham urf bo'lib bormoqda. Mazkur yer maydonlariga erta bahorda kartoshka urug'i qadalishida qudratli texnika ko'magida qisqa fursatlarda sara urug'ni yerga qadadilar. Klaster xo'jaligidagilar o'tgan yil ilk marotaba 40 gektardan ziyod maydonlarga kartoshka ekib, uning naqadar serdaromad tarmoq ekanligini o'z faoliyatlarida sinab ko'rdi. Joriy yil yanada ko'proq maydonlar ajratilgani tufayli korxonadagilar 600 ming AQSh dollari hisobida mablag' kiritib, kartoshka ekish mexanizmi, seyilka hamda vegetatsiya davrida kartoshka tagiga ishlov beruvchi qo'shimcha texnika xarid qilishdi. Kunigacha esa hosilni yig'ib olish uchun yuqori unumli kombayn ham keltirildi. Biz Rossiya Federatsiyasidan Karelevanni, Razara, Gala, Super Elita navlarini olib kelib, jami 400 gektar yer maydonlariga ektik. Asosiy maqsadimiz bundan elita urug'lar olib, viloyatimiz fermer xo'jaliklariga tarqatamiz. Bugungi kunda fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklari, tomorqa xo'jaliklari bilan jami 4000 tonna kartoshka urug'liklariga shartnoma tuzdik. Xalqimiz dasturxoni har qanday vaziyatda ham to'kin bo'lishi uchun ekilayotgan ekin turlari alohida mehr bilan qarovga olingan. Joriy yilda mana Oltiariq tumanida biz birinchi urug'chilikka ixtisoslashgan kartoshkachi yo'nalishda klaster tashkil qildik. Mana shu kunda klasterlardan bugungi kunda viloyatda 5ta faoliyat ko'rsatib kelyapti. Har bitta haykallarda yetishtirilgan hosil belgilangan agrotexnik tadbirlar qo'llanildi. Mana shunga ishlov beradigan texnikalar, uni yig'ishtirib olish bo'yicha texnikalar hammasi faqat yuqori zamonaviy texnikalar asosida amalga oshirildi. Qo'l kuchidan deyarli foydalanilmaydi. Shunday ekan, mana shu joriy yilda viloyatimizda takroriy ekin sifatida 5000 gektardan ortiq maydonga rejalashtirgan bo'lsak, deyarli mana shu maydonda to'liq urug'ini o'zimizni viloyatda yetishtirib, fermerlarimizga, dehqon xo'jayinlarimizga, hatto hozirgi talabga qarab tomorqa egalariga ham shu urug'dan yetkazib berishni biz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Mutaxassislarning aytishlaricha, yaratilgan elita urug'lik navlari kartoshkachilikda mahalliy sharoitlarda ham gektardan 350-400 tonnagacha hosil olish imkonini beradi. Bu o'tgan yillar tajribasida sinaldi. Bug'doy hamda kartoshkadan bo'shagan yer maydonlarida esa shuningdek grechiqa, marjuma ekish ishlari ham boshlanmoqda. Buning uchun xorijdan elita navlari keltirilib, bo'shagan maydonlarda bosqichma-bosqich marjuma ekish va tajriba sinov ishlarini olib borishga kirishilgan.